İslomda ayollarga munosabat degan mavzuda bo'larkan. Dinimizda har bir insonning u xoh erkak bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, jamiyatda o'zini o'rni, hurmati shariat tarafidan belgilab qo'yilgan. Kim bo'lishdan qat'iy nazar erkakmi, ayolmi, o'zini shu jamiyatda o'rni bor, o'zini haqqi bor, huquqi, hurmati bor. Buni Alloh taolo belgilab bergan. Har bir jins vakili, erkak bo'lsin, xoh ayol kishi bo'lsin, jismoniy va ruhiy va ijtimoiy holatga mos adolatli martaba ato qilgan shariatimiz unga. Kim bo'lishligidan qat'iy nazar. Insonni mukarram deb e'lon qilgan dinimiz bu hurmatda erkak va ayolni barobar o'ringa qo'yadi. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ deb Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilgan. Bataqib biz insonni, odam farzandlarini aziz va mukarram qildik degan. Demak, odam farzandlarini mukarram qildik dedimi? Xoh erkak bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, shuni ichiga hammasi dohil bo'ladi. Hammasi birdek nima? Hurmatga ega. Ularni Odam alayhisalomdan paydo bo'lgan tug'ishganlar deb e'tiborga oladi. Hammamiz bitta otani farzandlarimiz, Odam alayhisalot va salomni farzandlari. Hammamiz o'sha zotni farzandimiz. Bu ilohiy ta'limotlarga amal qilib kelayotgan islom ummatida ayollarni ona, opa singil, juft va dindor sifatida qadrlash mustahkam o'rnashgan. Demak, ayollarni ona sifatida hurmatlab bilamiz biz musulmon jamiyatida. Ana opa singil deb yoki juftlarimiz yoki qizlarimiz umuman olganda innamal mu'minuna ixvatun dedimi Alloh taolo? Mu'minlar hammasi aka uka, yori do'st, birodar dedimi? Biz hammasiga opamiz, singlimiz deb qaraymiz. Xo'p. Lekin guruch kurmaysiz bo'lmaydi deganlaridek gohida ayollarni shanini yerga uradigan, ularni xo'rlab zulm o'tkazadigan johil kimsalar ham uchrab turadi. Ayollarni mensimasdan xo'rlab, ularga zulm va aziyat beradigan odamlar ham jamiyatimizda albatta topilib turadi. Ko'chada oshiqcha gap gapirilmaydi. Ko'chada birortasini yoqasidan ololmaydi, qattiq gapirolmaydi, lekin uyga kelib xotinni uradi. Shunaqangi odamlar jamiyatimizda bor. Ko'chada hech ovoz chiqmaydi, juda yuvosh. Gapi hech nima qilolmaydi, lekin uyga kelib mushtum zo'rlik qiladi. Xotinni urib, farzandlarni xo'rlaydigan odamlar ham bor. Yo mana ichib kelib uradi xotin kishilarni. Payg'ambar alayhisolatu vassalom o'zlarini hadisi muborakalarida marhamat qilganlarki qaysi bir odam degan ekanlar dunyoda odamlarga azob bersa, zulm qilsa, sitam, jabr ko'rsatadigan bo'lsa, nima bilan sitam bersa, nima qanaqangi bir azoblar beradigan bo'lsa albatta Alloh taolo o'sha azoblar bilan uni ham azoblaydi degan ekanlar. Hadis sharif. Nima bilan azob bersa, qiyomat kunida Alloh taolo o'sha odamlarga bergan azobi, zulmi bilan qiyomatda uni ham azoblaydi deganlar.